Yana qo'ylar bolalari bilan ko'rsatib o'tamiz hozir. Bular отдельныйmi? Ikkovi sotiladi отдельно. Enalari yo'q a? Enalari yo'q. Necha oylik? 3 oylik bo'lib qolibdi mana shu qo'zilar. Qo'chqormi, so'limi? Ikkovi ham qo'chqor. Qanchadan deymiz? 3 million 750 dan to'g'ri keladi bittasi. 3 million 750 dan. Bularchi yana qo'ylar. Yana qo'ylar qanchadan deymiz? Bular 4 milliondan Bolalari bilan. Qo'chqorim bolasi? Ikkitasini qo'chqor, ikkitasi Ikkitasi so'liq. O kattasichi sori. bu qo'chqor. Qo'chqormi? Qancha deymiz uni? 6,5 million. Telefon nomer qoldiramizmi? 90lik 90lik 787 787 13 13. 13 13 telefon qilaverasizlar. Tayi ko'pi Tayi cho'p. qilib berishadi. Telefon qilaverasizlar. Qaysi nima bu? Hamma bob tuva. Hamma bob tuva. Qayerdan? Hamma bob tuva. Aytasiz? Aka boryaptingmi? Qo'zilar. Kimdan bu? Qo'chqormi hammasi? Necha oylik? Sog'lig'i bor. Bular 3 oylik. 3 oylik qo'zi qo'chqorlar. 3 sovlig'i bor ekan. 10 tami jami? Hammasi bir joyga qanchadan ketadi? Hammasi bir joyga 2 beramiz. 2 million 300 dan, ha? Hammasi bir joyga. Dastavka qilib berasiz o'shanda, to'g'rimi? 2 million 300 dan qilib berishar ekan, hammasi bir joyga. Toshkentgacha dastavkasi bor. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerini olib beraman. Ayting telefon nomerini. 97lik. 97lik 207 83 43. 83 43. Yana bormi tayir? Bor. Yana bor, qilib beraverasiz. Ko'proq so'rasa. Ha. Bemalol telefon qilaverasizlar mana shu. Qo'zi qo'chqor 3 ta sog'liq, 7 ta qo'chqori. Soliqchi. Mana shu ham sog'liqchi, mana. Arashamni. Arasha zotidan, ha. Bular sovliqmi, qo'chqormi tog'a? Ikkovi ham yemlangan sovliqlari, yem yeb turgan. Sir. Ha. So'yib yuborsa bo'laveradi. Bo'laveradi siz. Qanchadan deymiz? 8 deyapman. 4dan, ha? 4 milliondan 8 million deyapti. Ha, kami bormi? Yo'li bor. Telefon nomerchi beramizmi yo sotilib ketadimi? Sotib olamiz. Sog' bo'ling aka. Bozoringizni bersin. Hozir aytib yuboramiz. Hoji tog'a assalomu alaykum. 5 million deyapmizmi? Qisirmi bu? Necha million? Uch million 800 a? Mana yaxshi narx bo'ldi Hoji tog'a. 8 mi? Nechi pul mo'ljal Hoji tog'a? Mo'ljal nechi pul? Mo'ljal nechi pul? 48 bering. Hoji tog'a o'zi qancha qilishdi? Mo'ljal 100 Qilishganlar million bor. deb berasizmi to'g'ri? Qiziqishga mana. 100 ming kam tur. Bering Hoji tog'a. Chiroyliligiga qiziqib qolsin. Hoji tog'a bering. Jaydari qo'ylardan ko'rsatib ketaman o'zimizchi. 277. Qanchadan qilishdi? 46. 88 46. 2,5 milliondan bo'lyaptimi? 2,5 milliondan berishmayapti. Shu to'rov a? To'rov a, to'rov. Sovliq qo'ylar. Qisirmi ular? Qisir, qisir. Qisir, qisir, ha. 2,5 milliondan. Qaysi? Uchovi. Buni enasi qani buni? O'ktam aka buni enasi. Mana enasi. Qanchaga beramiz mana shuni o'zini? O'zi ena bola 6,5 bo'lsa sotilaveradi. 6,5 ga sotdingizmi? Ena bola. Beradi, beradi. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon. Qo'ylarga. Ayting telefon nomerlarini. Ha, mana shu qo'ylarga telefon nomeri. Uyda ham bor, a? 600 32 47 89. 632 90 47 89. Telefon qilaverasizlar, sotilib ketmagan bo'lsa, kelib olib ketaverasizlar. So'g'liqlar kimni? Mana shu nechta o'zi? 27 ta. 27 ta qo'y. Salkam 90 million bo'lyapti. Berishmayaptimi? Yaxshi bo'pti. Yaxshi bo'pti narx. Optimga yaxshi bo'pti. Bermayaptimi? Yaxshi bo'pti. Salkam 90 million 27 tasi ko'ringlar. Hammasi qisira bular. Hammasi qisira. Bormi yana? Uyda telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 90lik yozib olasizlar, yana uyda xuddi shu partiyadan bor. Ha, tobi ko'proq tobi beraverasizlar. Ha, ayting. 90 90lik 630 630 1050. 1050. Telefon qilaverasizlar. Qaytlaysiz? Tashladi. Tashladi. Devotekstil. Devotekstil yoni akamiz tobi berishadi. Dastavkalari ham o'zlaringda bor, a? Dastavkasi bilan yetkazib berishadi. Tayi serob deyishyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar. 1 million 900. Uchovi 11 million 950 mingga sotildi. Barakasini bersin. Sotganga ham olganga ham barakasini bersin. Qo'ylar eti bor, semiz semiz qo'ylar ekan. Qisirlar. Qo'chqorlar. Yem yeb turgani? Qancha deyapmiz? 12 million qilishga berganim yo'q. 4 milliondan. 4 milliondan. Ha, 4 million 12 million qilishyapti, bergan yo'q. Bormi? Qo'zi. Bormi yana? Mana qo'zi. Yana bormi? Boshqa yo'q, uyda bor. Uyda bormi? Telefon nomer qoldiraylik. Ya, biz Sotilib ketadi. sotilib ketadi. Bizda ko'p turmay so'yib olinadi. Bo'ldi, bo'ldi. Sotilib ketadi deyishyapti. Eshik Marg'ilonda nomerda olaman. Qo'chqorlar bo'ladi doim. Bo'ladimi? Ha, ayting nomer. 91lik 666 666 33 18. 33 18. Telefon qilaverasizlar, qo'chqorlar постоянный bo'ladi. Dastavka qilib ham olib borib berishaveradi. Telefon qilsanglar bo'ldi. Na, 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 na. Sap sariq qo'chqor so'raganlarga mana. Hammasi qo'chqor bular. Nechta? 45 40tacha bo'lsa kerak aka. Bir xilda hozir vazn. Puli ham bir xilmi? Tashqo'ra bir xilda. Ha. Qo'ra bir xilda, bu qo'ra bir xilda. Pulini qanchadan deyapmiz bularni? Milliondan kami bor deyapti. 5 milliondan xayri bor. Sorin bular? Berun 5 million beri kami bor. Sora. 77 qo'ylar bor. Qatlaysiz? Qalin po'stinli bor. Ha. Telefon nomer qoldiramizmi? Bormi yana ko'proq uyda? 60 ta bor aka. Ha, ayting telefon nomer. 91 91lik 045 1677 telefon qilaverasizlar. Bu uchov sariqlar ko'rsatganlarim bu partiya kattaroq partiya. Bu kichkinasi. Bu kichkinasi. mana shu. Ha, o narigi ham sizlarda. Ha. Top berishadi, dastavka bor sizlarda. Olib borib beraverasizlar. Vodiy bo'ylab dastavka qilib berishadi. Nechta olsalar ham olib borib tashlab berishadi. Telefon qilaverasizlar.